Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bilal Uz kanaliga xush kelibsizlar. Ro'zalarni charchamasdan birdan baquvvat. Qadrli obunachilar, sizlar bilan do'stimiz Mirjalol xonadonidamiz. Xudo xolasa, 3 ta sarig'idan keyin yana bir 10 ta 15 ta qorasidan bor ekan qo'ylarni. So'raganlarga tish yorishga kelganmi bular? Yaqinlashib qolgan. Ha, yaqinlashib qoldi. Birinchi mana sariqlardan boshladik. Qadrli obunachilar, mana birinchi partiyamizga sarig'idan so'raganlarga mana 3 dona zo'rlaridan mana et boshlari ham zo'r, xudo xolasa. Ko'ryapsizlar. Tish yorishga уже yaqinlashib qolgan. Olaman deganlarga mana. Bo'ylari necha endi buni? Bo'ylari 80. 80 chiqaveradi. Ha, 80, 75 plus deyishaversa. 75 plus. Yemay turgan qo'ylarda. Уже esib turibdi. Et boshlari ham zo'r ekan. Quloqlari ham but-butun mana. Qulog'i ham mana qurbonliqqa rosa mana shunisini. Kalla boshi ham уже shakka chiqadigan bo'lib qo'yganda qo'chqor. Xudo xolasa. Mana shuni bir joyga 3 ta necha puldan deyapsiz endi? Aka, nargisini ham ko'rsataymi? Bir boshdan ushlab ko'rsataymi? Mayli, yaxshi bo'ladi. Bir boshdan. Sal qo'y dalaqi bo'lmayapti aka. Bo'y pastini shu. Necha pul mana shunisi? Oldilari ham. Mana bu 80 plus bo'laveradi. Xotirjam chiqaveradi, ha? Ha, 80 plus. Chiqaveradi. Boshlarini ham, kalla boshini ham qarang. Eshitib turibdi. Zo'r holatida xolasa. Necha pul endi bular? Aka. Kalta qo'ymas bular, bilasiz, o'zi qirg'iz qo'ylar. Yaxshi, xudo xolasa, holati har taraflama. Kalla boshi ham yaxshi. Manzillarimizni aytib qo'yaylik. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Optumchilar qishlog'i, qadrli obunachilar. Ha, endi hammasi narxi. Mana shuni ham ko'rsatib qo'yaylik. Ha. Uchta o'zi 3 dona yo'q. 3 dona sariq, ha. Mana suyari, oyoq qo'llari uzun. Quloqlari ham yaxshi. Quloqlari ham zo'r mana. Kalla boshini ham ko'ring. Ko'ryapsizlar, mana. Simjun. Videoni cho'zmaylikda narxni aytib qo'yaylik. Aka, bu narxi endi kelishtirib aytaman. Aha. Uchtasini bir joyga olishsa mana 42 dan qilib beraman aka. 42 dan 200 dan. Kami bor. Ozgina xayrini o'tib beraman. Xayri bor, ha. Telefon qilishaveradi. Nomerni boshida aytib qo'yaylik. 33lik. 33lik. 123 123 03 63. 03 63 raqamiga telefon qilaverasizlar. Endi mana ular necha pul? Endi hozir bular aka, mana men endi hozir bir donasini endi junini misol kechroq video olgani kelib qoldim. Shuni ular vaqti yo'q, to'g'risi, shuning uchun mana shu qo'rada olishga majburmiz, xafa bo'lmaysizlar. Ichkarida ham borda uyda. Ha, uyda ham bor ichkarida. Ha, 7 ta ekan, baylangan. Baylanganini 7 ta. Necha pul deyapsiz endi baylanganini? Bularni ham kilavoshi bo'ybasti yaxshi. 75 plus hammasi. Hammasi 75 plus chiqaveradi. Ha. Tish yorish yaqinlashib qolgan. Yem yeb turgan qo'ylar. Yemda turgan. Zo'r. Necha pul deyapsiz? Aka, bir joyga olishsa bularni ham 41 dan o'tib beraman. 41 dan kami bor. 4 milliondan mana. 4 milliondan xayri bor. Bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa. Qadrli obunachilar, telefon qilaverasizlar. Bular 80 plus. Tepaqo'rg'on 75 plus ham bor. 75 plus 80 plus ham bor ichida. Ha, bu qashqasi ham zo'r ekan. Juda katta ekan. Badan oshim yaxshi. Telefon qilaverasizlar. 7 dona ekan. 7 dona mana bular mana. Ko'ryapsizlar, mana betlari ham tiniqqina. Orqalarini qarang. Mana pardoz berilgan variant ko'rib turibsizlar. Hali ham tayyor emas уже. Ha, pardoz endi berilyapti hozir bu. Xullas, akalar, u sariqlari bor, qo'zilar ham bor. U keyingi videoga bir bo'ldi, ularni ham chiqarib qo'yamiz bir. Hozir 3 milliondan pastda ham bor. Ha, 3 milliondan pastda ham bor. Pastda ham qo'ylar bor, chiqaramiz. Dastavkasi aka, dastavkasi ham bor bo'ladi. Qaygacha? Aka, bular Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi. Vodiy Toshkent Samarqand. Bu vodiy bo'ylab Toshkent, Jizzax, Samarqand, Guliston, Sirdaryo hammasi bo'ldi. Gap yo'q. Uzoqroqqa endi sal kelishamiz, to'g'risi. Ha, bo'ldi, kelishilgan holda ketaveradi. Qo'zi qo'chqor so'raganlarga mana qo'zini zotga baqadiganlardan qadrli obunachilar. Mana quloqlari ham mana but-butun. Uzun. Qulog'i ikkalasi ham but-butun. Ko'kidan baqaman deganlarga mana qo'zini zo'ri. Qo'zini zo'ri. Afg'on qo'chqor, ha. Quloqlari butun. Mana arrashandan baqaman deganlarga mana 2 dona. Arrashanni 2 dona sizlarga. Qulog'ini qarang. Buni ham qulog'i butun. Ha, uzun buni mana. Qulog'i ham mana qulog'idan biladi o'zi, oladigan. Yetib qolgan, ko'ryapsizlar qadrli obunachilar. Tushunadigan uni. Zo'r, xudo xolasa. Ularni endi nima deyapmiz endi narxini? Narxini aka, qo'y narxi o'zi 2 dona kelgan. 2 dona o'zi. Biz o'zimiz boqqan oldik, endi buni mayli endi boshqa Ikkovi ham o'zimizga. Qo'zi. Ha, qo'zi. Yoshgina mana ko'ryapsizlar, rosa zotga boqaveradigan. Bularni nechi pul endi? Bular Bunisi nechi pul ko'ki, sarig'i nechi pul, arashani nechi pul? Jupi. Yo'q, Ha, jupimi? Jupi ham bir joyga ham endi tanlashsa ham, tanlab ham olishadi endi kim. Tanlashga ham bir joyga ham aytib bo'lsalar ham yaxshi bo'ladi ama. Buni aka kelishtirib beramiz ikkalasini ham. Ikkalasini. Bo'ldi. Buni 3,5 kam bor. 3,5 kam bor. O'tib beraman. Narx zo'r ama. Ha. O'tib ham beraman. Kami bor, ha? Gap yo'q ama. Dastavkasini ham qilib beraman. Dastavkasi ham bor. Buni 3 million kam bor. 3 million kam bor. 3 million kam bor aka. Qadrli obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xolasa yo'lida bombani. Aka. Qo'zi ham quloq kichkina qo'zi emas. Aka, quloqlarni ham ko'ryapsiz. Mana buni ham ko'ryapsiz, quloq. Buni ham quloqlari zo'r. Zot kelishtirib 3,5 3 million kam. 3 million kam bor qadrli obunachilar. Telefon qilishsin siz mana shu kanalingizdan Bilolizdan bo'lsa, yo'lida qilib dastavkasini ham qilib beramiz. Dastavkasini ham telefon qilaverasizlar qadrli obunachilar. Ikkalasi ham qo'zi. Nomerlarni aytib qo'ying. Nomerlar aytib o'tdik, sarlavha qo'yib qo'yamiz. Yana aka 33lik 123 123 03 63 03 63 esda qoladigan nomer aka. 03 63 ham yaxshi mana uni. Buni sal pastroq endi. O'shanga 3 million kam bor. Buni 3,5 kam. 3 million 3,5 million kami bor. Aka, ikkalasini olishsa kelishtirib beraman o'zim. Mo'ljal bor aka. 3,5 Ikkosini olishsa 3 ga ketaveradi, 6 ga ketaveradimi 6 millionga. Bir joyga bo'lsa. Yo'q, unga o'tib, unga ikkalasiga endi. Yo'q, bo'lishi bir joyga bo'lsa, aka, lafzingiz o'lmasin, 6 millionga sotdim. Bor ber aka. Telefon qilishsin bir joyga ikkalasi. Zo'r narx bo'ldi qadrli obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa yengil 6 millionga berib yuboraman aka. Xo'sh, akamizga ham narx yengil kelgan ekan, o'shanga yengil narx aytib berdilar. Agar telefon qilaverasizlar. Ha. To'xtadimi? Yo'q, gapiravering. Aka, bu video to'xtatib qo'ydingizmi deb o'ylabman. Aka, ikkalasini bir joyga olsa, buni xayrini qilib beraman. Xayri ham bu 6 milliondan kam xayri bor ekan qadrli obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Zo'r narx xudo xolasa. Ikkalasi mana afg'on qo'chqor, arashan qo'chqor. Afg'on arashan. Bo'ldi. Bog'lanishadi xudo xolasa. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Qo'yaveraman.